O'zbekiston havo yo'llariga tegishli bo'lgan samolyot haqida noxush xabar. Assalomu alaykum aziz tomoshabin. Tezkor xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun hozirroq podpisatsiya va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. O'zbekistondan Qozog'istonga uchgan samolyot majburan ortga qaytdi. Toshkent shahridan Almaty hududiga uchayotgan samolyot ob-havo sharoitining keskin o'zgarishi sabab ortga qaytishga majbur bo'ldi. Bu haqida Uzbekistan Airways axborot xizmati xabar berdi.